بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عثمان بن عفان رضي الله عنه هو ذاتنين كرامت لردن أبي قلبة اسمي كشيدن روايط لنده كن لده برده شامجة بارجن ادم شامجة بارجن ادم ko'chada ketib borarkan ben, dedi Abi Qalaba, bir kişi menga o't bo'lsin, menga la'nat bo'lsin, menga jahannam bo'lsin deb o'ziga o'zi la'nat o'qirdi. Abi Qalaba ovoz kelayotgan tomonga qarab bordida, nimaga unaqa deyapsan deb so'ramoqchi bo'lib qaraganida, shu gapni gapirayotgan kishini ikki qo'li, ikki oyog'i shol, ko'zi esa ko'r turardi. O'ziga mana shunday la'nat o'qib turardi. Abi Qalaba undan nima uchun o'zingni bunday bir la'natlayapsan deb so'raganida u kishi javob berib aytdiki, men dedi, mana inshaalloh keyingi darsimizda suhbatlashamiz, Usmon ibn Affon roziyallohu anhuga qarshi bir fitna qo'zg'alib, u kishini uylariga bostirib kirib qatl qilgan kishilar bo'lgan. Men ana shu Usmonni uyiga bostirib kirgan kishilardan bittasi edim. Usmonni uyiga bostirib kirgan paytimda ayollardan bittasi baqirib yubordi. Shunda uni baqirmasligi uchun urib kaltaylab dedi, yerga yiqitdim dedi. Ayol kishini urdim. Usmonning ayollardan birini. Shunda Usmon, ey la'nati dedi, ayol kishini urasanmi? Ikki qo'ling oyog'ing shol bo'lib ko'zing ko'r bo'lsin. Alloh seni do'zaxga tiqsin dedi. Usmonning og'zidan shu gap chiqqandan keyin yuragimda bir qattiq qo'rquv paydo bo'ldi. Jasadimda bir titroq paydo bo'ldi-da, qo'rqib chiqib ketdim uni hovlisidan. Bir qancha vaqt o'tdi va ahvolim sen ko'rib turgan holatga yetib keldi dedi. Usmon ibn Affon roziyallohu anhu ning og'zidan chiqqan la'nati ana shu odamni dunyoda o'zida mana shunday bir holatga tushirdi. U zotning karomatlaridan. Kunlarning birida Usmon roziyallohu anhu xalifa bo'lib turgan davrlarida majlisda o'tirar ekan, bir qancha odamlar kirib majlisga kirib o'tirishdi. Usmon roziyallohu anhu ularga bir qator razm soldilarda, hozir oranglarga ko'zida zino asari bo'lgan bir kishi kirib o'tirdi dedi. Ya'ni bir kishi kirdiki, hozir kelyapti, ko'zi bilan zino qildi dedi. Atrofidagi ashoblari, "Ey Usmon" dedi, "Payg'ambardan keyin vahiy kelyaptimi sizga?" dedi. "Yo'q" dedi. "Bu mo'minning farosati, ziyrakligi, hushyorligi" dedi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytganlar, "Ittaqo farosatal mu'min fa innahu yanzuru bi nurillah." Mo'minning farosatidan, hushyorligidan, zehnliligidan ehtiyot bo'linglar, zehnidan. Zero u Alloh taoloning nuri bilan o'lchaydi. Ba'zida shunda bir kishiga qaraysizda, ko'rinishi yaxshi-yu, lekin ko'ngli chopmaydi. Shu odam bilan bir hamroh bo'lgan yoki bir muomala qilgani. Oqibatini qaraysiz, haqiqatan shu odam yaxshi emasligi aniq bo'ladi. Bilmaysiz qayerdan kelganligini. Usmon roziyallohu anhu Allohning do'stlaridan, valiylardan edi. Alloh taolo u kishiga mana shunday narsalarni bildirib qo'ygan edi. Usmon roziyallohu anhu Robbisiga iltijo qilib, Robbisiga munojat qilib, bu munojatning lazzatini totgan kishilardan edi. Umar ibn Xattob roziyallohu anhu xalifa bo'lib turgan paytlarida Usmon roziyallohu anhu masjidda o'tirar ekan, u kishini oldiga Sa'd ibn Abi Waqqos roziyallohu anhu keldida, "Assalomu alaykum" dedi. Usmon Ali olishdi o'rniga Sa'dga shunday qaradida, yana boyagidek teskari qarab o'tiraverdi. Bu narsa Sa'd ibn Abi Waqqosga og'ir ketdi, og'ir botdi. Umar roziyallohu anhuga borib shikoyat qildi. Usmonga salom berganimda Ali yomadi. Shunda Umar ibn Xattob Usmon roziyallohu anhuni chaqirdida, "Ey Usmon, nimaga birodaringizni salomiga Ali yomadingiz?" dedi. Usmon roziyallohu anhu, "Vallohi menga hech kim salom bermadi" dedi. Sa'd ibn Abi Waqqos, "Allohga qasam, men salom berdim, lekin siz teskari qarab oldingiz" dedi. Sa'd ham qasam ichyapti, Usmon roziyallohu anhu ham qasam ichyapti. Shunda Usmon roziyallohu anhu, "Endi Sa'd agar Allohga qasam deyotgan bo'lsa, demak salom beribdi. Men eshitmay qolibman shekilli. Men Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning bir hadisini qachon o'zimga eslatsam" deydi Usmon. Shu paytda aql hushim shunday uchib qoladi deydi. Qalbimni bir narsa qoplab qoladi qalbimni deydi. Eshitmay qolaman, ko'rmay qolaman deydi. Demak, ana shu hadisni o'zimga eslatib turgan paytimda kelib salom bergan bo'lsangiz kerak,
Shuning uchun sizga eshitmayman deydi. Sa'd ibn Vaqqos qaysi hadisini o'ziga eslatib bunday holatga tushasiz deb. Usmon roziyallohu anhu aytadi. Nabiy sallallohu alayhi vasallam bizga va'z o'qib turar ekan, bir duoni boshlagan paytda bir arobiylardan bittasi savol berdimi, baqirdimi, xullas Nabiy sallallohu alayhi vasallamning so'zlarini bo'lib yubordi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam xutbasini tugatdi yoki mavizasini tugatdi-da, haligi duo chololigacha qolib ketdi. Uyiga qarab Rasululloh ketib borar ekan, shu duoni eshitib, o'rganmasdan qolib ketmay dedim-da, Rasulullohning ortidan ergib bordim. Usmon qaysi duoni eshitganligini mana Sa'd ibn Vaqqosga gapirib berib aytayapti. Rasulullohning orqasidan ketib borar ekanman, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam tez qadam tashladi. Yeta olmasdan qolib, uyiga kirib ketib qolsa, shu duo o'rgana olmay qolmay deb, tezroq qadam bosdimda, oyog'imni 3-4 marta yerga qattiq-qattiq urib yubordim. Ya'ni ovoz chiqardi yurib. Nabiy sollallohu alayhi vasallam to'xtadilar-da, orqaga qarab, "Ha Usmon, nima hojatingiz bor?" deb so'radi. "Men aytdim," dedi Usmon roziyallohu anhu. "Ey Rasululloh, bir duoni boshladingiz. Haligi arobiy gapingizni bo'lib qolib ketdi. Nima edi shu duo? Shuni o'rgatib qo'ying menga," dedi. "Ha," dedi Nabiy sollallohu alayhi vasallam. "Bu Zinnunning duosi," dedi. Mana payg'ambarlar qissasida eshitganmiz. Yunus ibn Matta o'zi payg'ambar qilib yuborilgan Naynavo ahliga Allohning risolatini olib kelganda ular qabul qilishmadi. Alloh tomonidan ularga 3 kun muhlat berilganligini aytgandan keyin, qavmi masxara qilib gapini ikki qilgandan keyin g'azab qilib Allohning iznisiz tashab chiqib ketdi. Dengizga borib chiqdi, dengizga uloqtirishda kemadan baliq yutib yubordi. Mana shu baliq yutib yuborgan Yunus ibn Matta baliqni qonida sudutadi yotib o'qigan duosi edi bu. La ilaha illa ant subhanak inni kuntu minaz zolimin. Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytdilarki, kim qaysi bir mu'min mana shu duoni o'qib Allohga iltijo qilar ekan. Yoki qaysi bir mu'min bir mashaqqatga kirib qolib, mana shu duoni o'qib Allohga iltijo qilar ekan, Alloh albatta ijobat qiladi deganlar. Usmon ibn Affon mana shu albatta ijobat qilinishi aniq bo'lgan duoni o'qib turib, Parvardigor bilan bog'lanardi-da, aql qushi uchib ketar edi. Chunki shu duoni o'qib turib, Alloh taolaga qo'lini ko'tarib duo qilar ekan, Alloh berishligida aniq ishonar edi. Mana shu narsa u kishini Sa'd ibn Vaqqos roziyallohu anhuning salomini eshitmasligiga sabab bo'lgan edi. Ular Nabiy sollallohu alayhi vasallam eshitgan bitta so'zni shunday haqiqat qilib olishar edi. Ular aniq ishonib duo qilar edi. Endi biz o'zimizga qaraydigan bo'lsak, 10 kun duo qilamizda, 10 ga qaraymiz, chopga qaraymiz. Ko'p ham kelavermasa, ya bo'lmadi deb qo'yamiz, to'xtatib qo'yamiz. Yoki 2 kun kechasi turib, tahajjud namozi o'qib bir hojatimizni so'raymiz, 3-chi kun kelmasa to'xtatib qo'yaveramiz. Biz duo qilayotganda Usmon ibn Affon ishongandek, sahobalar e'tiqod qilganda e'tiqod qilamizmi? Usmon roziyallohu anhu aytdik, boy bo'lgan. Boyligi tufelik juda ko'p o'rinda Nabiy sollallohu alayhi vasallamning roziligilariga sabab bo'lgan boylikni sarflashligi bilan, lekin zohid bo'lgan. Umar ibn Hattob hayotini o'qidikda dunyoni bor xazinalari Madinai Munavvaraga oqib kelishiga qaramasdan, dunyodagi hamma imkoniyatlar qo'lida bo'lishiga qaramasdan Umar zohid bo'lganidek, Usmon roziyallohu anhu ham zohid edi. Usmon roziyallohu anhu Umardan boy edi. Juda katta boylardan edi. Hamma imkoniyati bo'lib turib zohid edi. Abdulmalik ibn Shaddoddan rivoyat qilinadi, Usmon roziyallohu anhu xalifa bo'lib turganda minbarda xutba o'qiyotganligini ko'rdim deydi. Ustida qo'pol, dag'al, 4-5 dirhamlik adani izor va titilgan ko'fi yopinchig'i bor edi deydi. Usmon ibn Affon roziyallohu anhu qo'lida shuncha moli dunyosi bo'lishiga qaramasdan oddiy ovqatlanardi. Oddiy taomlanardi. Ehson qilsa, odamlarga taom tarqatsa, eng lazzatli, ishtaho kusayadigan shirin ovqatlar tarqatardi, lekin uyiga kirganda nonga tuzni tegizib yoki sirkaga nonni tegizib, yoqqa nonni tegizib shu bilan taomlanardi. Oshqozonini qiynardi. Nimaga desa, Nabiy sollallohu alayhi vasallam, Abu Bakr va Umar roziyallohu anhular mana shunday ish qilgan kishilardan edi. Bular dunyosi bo'lib turib sodda yashashga harakat qilgan. Bizning zamonimiz kelib teskari bo'lib qolgan. Qo'limizda yo'q, lekin qaz qo'roqlar bo'lsa ham chiroyli uy solishimiz kerak bo'lib qolgan. Qo'limizda yo'q bo'lsa ham to'y to'rkunda sochib, bir qarz bo'lib bo'lsa ham zo'r qilib qilishimiz kerak. Mehmon chaqirsak, undan bundan qarz bo'lib turib yaxshi kuzatishimiz kerak. Bizga yarashmagan qilmalarni qilishga o'tib olganmiz. Bu salaflarni qarang, qodir bo'lib turib oddiy yashashga harakat qilgan. O'lchovlarni almashib qo'yganligini ko'raylik. Usmon ibn Affon roziyallohu anhu dunyosini
oxirat uchun sarf qilgan, dunyoni oxirat uchun xor qilgan kishilardan. Sulaymon ibn Abdul Malik musulmonlarning xalifalaridan biri Abi Hazim rahimahullohning oldiga kelar ekan, xalifa so'rayapti. "Ey Abi Hazim," deyapti. "Nimaga biz o'limni yomon ko'ramiz?" Abi Hazim javob berib aytadi, "Chunki sizlar," deydi, "dunyoyilarni obod qilaman deb oxiratingizni vayron qilib yuborgansizlar. Kim endi obod xonadondan vayron xonadonga chiqishni xohlaydi?" Bu kishilar o'zlari bormasdan turib xonadonni obod qilishga bor budlarni sarflagan kishilar. O'tgan darsimizda aytdik, qani o'sha Usmon roziyallohu anhu? Qani o'sha pullari? Qani o'sha Usmondaqa boy bo'lib qisib baxillik qilganlar? Ularning puli qani, o'zi qani? Ular qoldirib ketdi. Usmon roziyallohu anhu o'zi bilan olib ketdi. Usmon roziyallohu anhu ning kamtarliklari. Kunlarning birida Usmon roziyallohu anhu xalifa bo'lib turar ekan, bir odamdan yer sotib oldi. Katta miqdordagi pulga yer sotib oldi. Bir necha kungacha haligi yerni sotgan odam kelib pulni olib ketavermadi. Usmon roziyallohu anhu 2 kun o'tdi, 3 kun o'tdi, kelmaganligidan istab topib bordida, "Efolanchi," dedi. "Nimaga pulingni olib ketmayapsan?" dedi. Desa, "Haligi odam meni," dedi, "aldab qo'yibsiz," dedi. Ya'ni bizni tilmatganda ozdan sotib qo'yibman degani bu. Odamlarga aytsam, qaysinisi bo'lmasin eshitib malomat qilishdi. "Bekor sotibsan, arzon sotibsan," deb es bo'lganda. Usmon roziyallohu anhu, "Shuning uchun pulingni olmayapsan. Ya'ni xalifa bo'lganligidan men sotmayman. Pulimni qaytarib bering," degani haybatlanib, "Xalifaning oldiga boramanmi?" deb bu qochib yurdi. Usmon keldida, "Ol yeringni, pulingni," desa, "Yo'q, men bekor sotibman. Men aldanib qolgan," dedi. Usmon roziyallohu anhu, "Shuylami," dedi. "Tolla," dedi. "Mana yering, mana puling," dedi. "Xolagan ol," dedi. Muomalada sodda bo'lganligi ishora bu. Xalifadan haybatlanib oldiga borgani cho'chib tursa, kelib tur oddiy odamga ham muomala qilib boryapti. Nimaga Usmon xalifa bo'lsa ham oddiy muomalada bo'lgan? Chunki Nabiy sollallohu alayhi vasallam muomalasi oson bo'lgan. Nabiy sollallohu alayhi vasallam muomalasi sodda bo'lgan. Bizda jinda pulimiz ko'payib qolsa, odamlar o'z bosh ochib oladigan, muomala qiladigan bo'lib qoladi. Biz ham o'shunga yarasha bir munosib bo'lishga harakat qilib, undek boshqacharoq bo'lamiz. Sal bir uyimiz chiroyliroq bo'lib qolsa yoki qandaydir bir mansab ketishib qolsak, o'zgarib qolamiz. Pastdagilar ham o'zgarishimizga ko'maklashib yuboradi, boshqacha ko'rishadigan bo'lib qoladi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam qanaqa bo'lganlar? Toy qabilasini podshohi Adi ibn Xotam Toyi, ana shu tarixda saxovati bilan mashhur bo'lgan Xotam Toyning o'g'li Adi, Nasroniy dinida bo'ladi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam oldiga kelganida Rasululloh sollallohu alayhi vasallam uni yetalab uyiga olib ketadi. Yetalab podshohni qo'lidan ushlab yetalab olib ketyapti. Nabiy sollallohu alayhi vasallam yo'lda bir kampir, bir ko'rimsiz xunuk kampir, "Ya Rasululloh, sizda gapim bor edi-da. Ya Rasululloh, sizga bir ehtiyojim bor edi-da," deb kampir murojaat qilsa, Rasululloh podshohni qo'yib qo'yib, hali kampirning gapini eshitgani bordi. Muomalani qarang. Soddalikni qarang. Adi qarab turib aytdi, "Bu ko'p podshohlarni ko'rgan bu. Vallohi bu," dedi, "hali iymon keltirgani yo'q" deb payg'ambarimizga. "Bu podshoh emas bu," dedi. "Chunki podshohlar axloqi emas bu," dedi. "Bu payg'ambar ekan," dedi. Mujodala surasidagi tafsirda birinchi oyatlarga qaraydigan bo'lsak, qari qolganidan eri, "Sen menga onamni orqasidek xoramsan" deb qo'ygan. Eridan shikoyat qilib kampir keldi. Qaysi mahalda? Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam dam oladigan paytda. Qaylolada emas, peshindan keyingi vaqt. Kelib eshikni taqillatib turib, eshikni oldida payg'ambarimizga shikoyat qilib ketdi. Rahmatan lil alamin bo'lgan, butun ummatni g'am yelkasida bo'lgan, risolatni ko'targan, g'am tashvishi o'shuncha bo'lgan Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bitta kampir shikoyatini oxirigacha eshitib turadi. Endi kampir qanaqa shikoyat qiladi? Gapi tugaydimi? Yo'q, gapiraveradi. "Ya Rasululloh, yoshligimda olgan edi, xizmatini qiluvdim, belim qishaydi, chiroyim ketdi, endi qariganda mana qa deyapti," deb tinmay gapirdi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam eshitib turdi. Oddiy kampir kelib payg'ambarimizga shunday gapirib muomala qila olgan. Rasululloh sodda bo'lgan. Shu zotdan ta'lim olgan Usmon ham sodda hayot kechiryapti. O'zimizga savol beraylik. Agar ozgina dunyoyimiz bo'lsa, ozgina bir mansab amalimiz bo'lsa, odamlar bizga shunday bir sodda kelib muomala qilishlikka jur'at qiladimi yoki bizdan haybatlanadimi? Endi hammaga sodda bo'laversang, bir yo'l tepalashib oladi. Sal o'zingni qadringni ham bilish kerak deymiz. Qadringni bilay desang, mutakabbirlikka o'xshab qolyapti. Siniq bo'lsang, bir yo'l tepalashib yuboryapti. Nima qilish kerak unda? Taqvo qilish kerak, birodarlar.
Fattakulloha va yuallimukumulloh. Taqvo qilinglar deyapti Alloh. O'zi o'rgatadi deyapti. Usmon roziyallohu anhu ning Qur'onga bo'lgan muhabbatlari. Usmon roziyallohu anhu Qur'onga oshiq kishilardan edi. Kun o'tun tilovatda edi. Qur'on uzot uchun ulfat, hamroh, hamsuhbat edi. Kun o'tun Qur'on tilovati bilan birga bo'lar edi. Uzot aytar edi. Law anna qulubana tahurat ma shabi'ana min kalami robbina va inni la'akrahu an ya'ti alayya yawmun la anzuru fi al-mushaf. Mana mashada o'tirganlar o'ziga savol bersin. Agar Qur'on o'qishni bilsa, shu o'tgan bir hafta mobaynida necha marta Qur'onni qo'liga olib, bir varaq o'qidi. Usmon ibn Affon aytadiki, agar bizlari qalblarimiz pokiza bo'lganida deydi. Qur'on tilovat qilishligidan charchamagan, Qur'on tilovat qilishlik chanqog'iga qonmagan bo'lardi deydi. Tinimsiz chanqoq bo'lardik agar qalbimiz pokiza bo'lsa. Biz ikki varaq o'qiymizda televizordan. Kibr eshikka chiqib kelay. Bu qalbni tozamasligiga ishoradan bittasi deb aytayapti Usmon roziyallohu anhu. Men deydi, Qur'onni o'qimagan biror kunim yoki tunim bo'ladigan bo'lsa, shu kunni yaxshi ko'rmayman deydi. Kuni tun Qur'on tilovati bilan bo'lardi. Usmon roziyallohu anhu Allohdan qanday qo'rqar edi. Mana aytdik, Usmon roziyallohu anhu ummatda 3ta kishi zikr qilinganda 3-uncisi deb aytilinyapti. Bir necha marta Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan jannat ekanligini eshitgan Rasulullohning ulug' sahobasi, Rasulullohning 2ta qiziga nikohlangan Usmon roziyallohu anhu ni Allohdan bo'lgan qo'rquvi qanday edi? Jannatligi aniq bo'lgan kishilarning qo'rquvi, qarab qo'yinglar. Qabr oldiga kelsa yoki qabr eslatilsa Usmon roziyallohu anhu ko'zidan shunday yosh oqardiki, soqollari holib ketar edi. Endi so'rashardi, "Ey Usmon, jannat, do'zax, oxirat, qiyomat hisob-kitob qilinsa, zikr qilinsa, yig'lamaysiz-u, qabr zikr qilinganda yig'laysiz-a?" Usmon roziyallohu anhu, "Men Nabiy sollallohu alayhi vasallamdan shunday so'z eshitganman. Al-qabr avvalu manzilatin min manazilil oxira. Fa in naja minhu fama ba'dahu aysar minhu. Va in lam yanju minhu fama ba'dahu ashad." Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytganlar, qabr oxirat manzillarining birinchisi, birinchi astanovka degani. Agar mana shu birinchi manzilda inson najotga yetishsa, undan keyingi narsalar oson. Agar birinchi manzildan najotga yetishmasa, undan keyingi narsalar qiyin degan. Chunki jannatda, do'zaxda bo'lar ekan, qiyomat kuni hisob-kitobda bo'lar ekan, yonida insonlar bo'ladi. Lekin qabrda dedi Usmon, yolg'iz qolaman dedi. Bu jannatligini bilgan odam shunchalik qo'rqsa, biz qanday qo'rqishimiz kerak? Uzoq aytardi, Nabiy sollallohu alayhi vasallam aytardilar, "Ma ro'aytu manzaran qat illa wal qabr afza minhu." Men dedi Nabiy sollallohu alayhi vasallam, ko'rgan manzara, ko'rinishlarning eng qo'rqinchlirog'i qabr deb aytgan dedi. Shuning uchun qabr zikr qilinganda Usmon qattiq yig'lardi. Roziyallohu anhu. Uzoq Allohdan qanday qo'rqardi? U kishi aytardi, "Law anni baynal jannati wan nar va la adri ila ayyatuhuma yu'maru bi." Agar men jannat bilan do'zax o'rtasida tursam, hali menga qaysi tomonga borishligimi xabar aytilmagan bo'lsa, bu shunday qo'rqinchli holatki deydi. Shu xabarni eshitmay turib, turpoq bo'lib yo'q bo'lib ketishlik men uchun afzalroq deydi. Bo'lmasam jannatligini eshitgan qaytarib aytyapmiz. Biz shunaqa qo'rqamizmi Allohdan? Usmon roziyallohu anhuning ilmlari, birodarlar, ilm. Bular hammasi ilmli bo'lgan. Sahobalarda hammasi ilmli bo'lgan emas, deganlar xato qiladi. Sahobalarda hammasi ilmli bo'lgan. Chunki Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan eshitganmi, amal qilganmi, o'rganganmi demak ilmli bo'lgan bular. Usmon roziyallohu anhu ilmi. U kishi birinchilardan bo'lib iymon keltirdi. Birinchilardan bo'lib Alloh yo'lida hijrat qildi. Birinchilardan bo'lib moli dunyosini Allohni, Rasulini, da'vatni yo'lida sarf qildi. Hamda birinchilardan bo'lib fatvo aytadiganlardan edi. Fatvo nima edi? Al-fatvo inzalul hukmi alal voqi. Fatvo Alloh taoloning hukmini voqiga tushirib berishlik. Rasululloh tirik turgan paytda 6 ta odam deydi, 3tasi ansorlardan, 3tasi muhojirlardan fatvo aytardi. Muhojirlardan 3tasi Umar, Usmon, Ali, ansorlardan Ubay ibn Ka'b, Mu'az ibn Jabal, Zayd ibn Sobit. Bu degani shu 6 ta ilmi bor, qolganini ilmi yo'q degani emas. Ular ham ilmli bo'lgan, lekin shularga ism berilgan. Lekin fatvoni shular aytgan deyapti. Qolganlar teh yurgan deydi. Biz nima xulosa olamiz? Biz zamonimizda ham fatvo aytadiganlar, bu yerda fatvo aytadigan 6 ta bo'lsa, bizda fatvo aytmaydigan odam 6 ta.
qolgan hamma fatvo aytaveradi. Nabiy sollallohu alayhi vasallamdan shu mazmunda hadislar bor. Fatvoga shoshilganinglar, do'zaxga shoshilganinglar deydi. Bizda nima bor fatvo berishlikka? Bu shu musibat bo'lib qolgan, ikkita kitob o'qib olgan bo'lsanglar, fatvo aytadigan bo'lib qoladi hamma. Fatvo aytadigan ustozlar bor ustimizda. Shular turganda qolganlar kitobini o'qib ilmini o'rgansin. Fatvoni shu kattalar aytsin. Shu fatvo aytadiganlar ozi esa ixtiloflar ozayadi. Domla parasliklar ozayadi, sen men degan narsa ozayadi. Biz fatvoni egalariga beraylik. Usmon roziyallohu anhu Rasululloh sollallohu alayhi vasallam tirikligida fatvo aytgan ilmli olim kishilardan edi. U kishining ilmli ekanligi yana bitta dalil xalifa bo'lganligi. Chunki mana shunday ulug' sahobalar turgan paytda xalifa bo'lgan odam birinchidan Qur'onni mukammal bilish kerak, Qur'onni to'g'ri o'qish kerak, shariatni bilish kerak, sunnatni bilish kerak, halol haromni farqiga borish kerak ummatni boshqarishlik uchun. Agar mana shunday sifatlarga ega bo'lmasa, Usmon ibn Affon roziyallohu anhu hech qachon xalifa bo'lmasdi. Demak, Usmon roziyallohu anhu olim kishilardan bo'lgan. Bu kishining ilmiga dalolat qiladigan bir hadisda aytamiz. Usmon roziyallohu anhu aytadi. Sahobalar bilan o'tirar ekan, suv olib kelinglar tahoratga dedi. Suv olib kelishdi. Tahoratni chiroyli suratda oldida Rasululloh shunday tahorat qilayotganligini ko'rganman dedi. So'ngra gapida davom etdi. Agar kim mana shunday tahorat qilib peshin namozini o'qisa, bomdod bilan peshin o'rtasida bo'lgan gunohlarini yuvib ketadi dedi. Xuddi shunday tahoratni qilib asr namozini o'qisa, peshin bilan asr o'rtasidagi gunohlarni yuvib ketadi dedi. Xuddi shunday tahorat qilib shom namozini o'qisa, asr bilan shom o'rtasini yuvib ketadi gunohlarini. Endi xuddi shunday tahorat qilib bomdod namozini o'qisa, xufton bilan bomdodni o'rtasida tinmay gunoh qilgan bo'lsa ham, shu bomdodni namozi yuvib ketadi tahorati bilan dedi. Va mana shu innal hasanat yudhibna sayiat, hasanatlar sayiatlarni yuvib ketadi degan so'z dedi. Tahorat namoz gunohlarni yuvishiga ishora dedi. So'rashdi. Val baqiyatus solihat, qolgan yaxshiliklar ham deyilgan Qur'onda. Nima endi ular? Agar hasanatlar tahorat bilan namoz bo'lsa deganda, qolgan yaxshiliklar Subhanalloh, walhamdulillah, va la ilaha illalloh va allohu akbar deydi. La havla va la quvvata illa billah. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam siyratiga qaytadigan bo'lsak, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam mana Isro va Miroj kechasida 7-chi osmonga ko'tarilganda Ibrohim alayhissalom jannatni sifatlab aytadiki, "Ey Muhammad, jannatning daraxtlari nihoyatda kengdir, ko'pdir." Jannatning daraxtlari nima? Subhanalloh, alhamdulillah, va la ilaha illalloh va allohu akbar. Har bitta musulmon bir marta subhanalloh desa jannatda bitta daraxt ekiladi. Alhamdulillah desa bitta daraxt ekiladi. Endi biz shu bog'dagi daraxtni ko'paytirishga harakat qilishimiz kerak bo'ladi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytgan, yosh kattalarimizga taalluqli ko'proq. Meni o'rtacha ummatim yoshi 60 bilan 70 degan. Endi 60 yil dunyoda obod qilgan oqsoqolga yana 60 yoshdan keyin dunyo bilan avvora bo'lishligi hech ham yarashmaydigan narsa. Endi oxiratdagi uyni obod qilsin. Televizorni kamroq ko'rsin. Subhanalloh, alhamdulillah, va la ilaha illalloh, Allohu akbar deb jannatdagi daraxtni ko'paytirsin. Agar yosh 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 ketgan bo'lsa, endi uzr yo'q bu odam uchun. Yoshlar ham bundan mustasno emas. Subhanalloh, alhamdulillah, va la ilaha illalloh, Allohu akbar. Usmon roziyallohu anhu haqida Abdurrahman ibn Xotib aytadi. Payg'ambarimizni sahobalarining ichida hadisni rivoyat qilishlikda eng bir chiroyli rivoyat qiladigan Usmon roziyallohu anhu edi deydi. Lekin shu Usmon roziyallohu anhu hadis rivoyat qilmaslikka harakat qilardi. Sababini so'rashganda aytadiki, men Nabiy sallallohu alayhi vasallamdan quyidagi hadisni eshitganman. Man qola alayya ma lam aqul falyatabawa maq'adahu minan nar. Payg'ambarimiz nima degan edi? Kim men gapirmagan gapni gapirsa, Muhammad alayhisalom gapirdi deb. Hadis bo'lmagan so'zni hadis deb gapirsa, jahannamni to'risidan joyini tanlasin degan. Usmon roziyallohu anhu mana shu hadisni mahkam ushlab, meni dedi, hadisda ko'p rivoyat qilishlikdan dedi. Shu narsa to'sadi dedi. Bitta so'zni almashtirib qo'yib, bitta harfni almashtirib qo'yib, shu hadis men haqimda bo'lib qolmasin deb ehtiyot bo'laman dedi. Shunaqa ehtiyot bo'lib turib, rivoyat qilgan hadislarning soni 146 deb aytgan. Endi biz o'zimizga kelaylik. Biz eshitganimizni gapiraveramiz. Hadislarda ham mana bilamiz mutawatir, sahih, zaif, hasan va hokazo.
turlari bor. Hadis deb eshitdingmi? Gapiraveramiz. Birodarlar, ehtiyot bo'linglar. Agar sahih bo'lmaydigan bo'lsa, payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytmagan so'zni hadis deb gapiraveradigan bo'lsa, payg'ambarimiz aytayotgan jahannamdan to'risidan joyini talasin deydi. Yana tilimizga ehtiyot bo'laylik. Biladiganlar gapirsin bu narsani.